Aka, kundan kunga divan ichiga kirib ketyapman. Nega shunday bo'lyapti ekan? Divanni almashtirsammikin? Aka, divanni almashtirishga shoshilmay turing, ayb divanda emas. Aslida mana shunday holatda turgan bo'lish kerak sifatli matrasda. Endi buni holatini ko'ring mana. Katta ehtimol bilan ko'pchilikniki mana shunaqangi holatga kelib qolgan bo'ladi mana. Orasida mana cho'kkan farqni ko'ring. Bunaqa matraslar odatda prujinasi o'ta kam ishlatilgan bo'ladi. Mana tak tomoni qavilmagan bo'ladi. Tak tomoni qavilmagan, yon tomoni qavilmagan. Matrasingiz tagini qarab ko'rasiz, qavilmagan bo'lsa bitalak bosib qo'yasiz. Bunaqa matraslarning masalasi 1 yil, 1,5 yilda hal bo'ladi. Men sizlarga haqiqiy sifatli matras ko'rsatib qo'yaman. Bu matrasimiz polностью zich prujinadan bo'lgan bo'ladi. Mana yon tomoni qavilgan barqit, ikkala tomoni ham qavilgan. Hattoki og'irlik vaznida ham farqi bo'ladi. Aka, ayb nimadaligini bilib oldingiz, a? Endi sizlarga savol. Mana akamlarga o'xshab har yili matras olib, unga kirib yotganingiz yaxshimi yoki bitta sifatli matras olib 10 yil, 15 yil ishlatganingiz yaxshimi? Kommentariyalarda o'z fikringizni qoldiring.